Yo, hurmatli akalarim, yaxshimi? Sizlar tuzukmi? Sizlar ishlaringiz bo'lyaptimi? Sizlar uchun bitta zoomarket topib qo'ydim. Чёткий joydan, shinamgina, qulay, tog' tashligi, olib ketishlik, narx-navolari arzon ekan, чёткий ekan. Akamlar, kelaverasizlar, mana qushlarni assortiment qilib qo'yibdilar mana. Hammasidan bor ekan qushlarni. Quyon mana. Mana bu qush mana. Akalar, qushni jinnilari hamma qushlardan olib kelib qo'ygan mana, amadinkani mana. Hammasidan bor. Kelib bemalol aloqaga chiqib ketaverasizlar mana. Yiliylar mana, канарейка lar, зеленушка mana, gibrid hammasidan bor ekan mana akalar. Kelaverasizlar bemalol. Savalar mana. Savalar arzondan ekan, bemalol. Shanba kuni bozorga bormay, shu yerga kelaverasizlar. Hamma narsalari bor ekan. Repl, chiz mana. Bu yerda канарейка lar. Xudo xohlasa mana bu yoqlarda quyonlar. Mana bular ham mana quyonlar ko'paytirar ekanlar o'zlari. Balular mana чёткий lari. Mana illa deysizlarmi, quyonlarga, дом da turadiganlarga ham sharoit qilib qo'yganlar mana дубленка lar, illani jinnilari mana qafaslarni qaranglar, Xitoyda mana. Okeyda. Illari qaranglar. Ha, bolalari bo'ladi mana. Bolalari o'zlari ko'paytirar ekanlar. Bemalol kelaverasizlar, aloqaga chiqib, vitaminlar, mana mushukni ovqatlari, vitamin, dori, hamma narsalar bor mana mushukni ovqatlari, illani jinnilari mana. Baluga nima kerak, qushga nima kerak, hammasini shu yerdan topaverasizlar. Bemalol kelib aloqaga chiqsanglar, akamlar mani nomimdan kelib, aka, zoomarketdan keldim desanglar, kelishtirib beradi. Kelaverasizlar.